Eğer yok ben sütünü maksimalini sütke çıkaramam deselerin. Şimdi evvela huda baksa 35 TL'ye mal bari deyapsa. Eke. 35. Bana mal da zoru. Aşı bulayım. 21 milyon. Hiç de sütke. 20 litre sütke veremem. 15'te versem bizden kaytar okuyor olamam aşı bulayım. Urmat tomosha bo'ldi mana Rossiyskiy sigirlarni zo'ridan olaman degan akalarimiz bo'lsa videomizni oxirigacha ko'ringlar. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Bugun hurmatli tomoshabinlar 6-iyul haftaning shanba kuni Farg'ona viloyati Qo'shtepa tumani Varashil mahallasida Tohir akamizning xonadonidan e'tiborlariga hurmat tomoshabinlar. Yaxshi ishonarli sigirlar va yaxshi bo'g'ozlar bor. Qo'ldan kelgancha ko'rsatib o'tamiz. Videolarimizni oxirigacha ko'rib, fikr mulohazalaringizni kommentariyada qoldiringlar. Rossiyskiy sigirni zo'ridan 30 tani terasiz beradigandan so'ragan akalarimizga. Va bu tomonda akalar yetuk bo'g'oz yaxshilab parvarishini qilib tug'dirib olsalaring, xudo xolosa yo'qotmaydigan yaxshi bo'g'oz. Va bu tomonda sut ko'p sigir, simental, ro'zg'orbob yaxshi sigirlar bor. Narxni olari aytiladi, ma'qul ko'p bo'lsa, bexijolat kelib, usta savdosini qo'llayverasizlar. Assalomu alaykum. Tohirbek aka, qalaysiz? Charchamayapsizmi? Asar sement bor ekan-a? Ha, asar sement. Hammasi xullas, pul arzonlari bor. Bu tomonda simental so'raganlar, simentallar bor. Akalar, narxlari chiroyli qilib aytilaveradi. Mana bu molni akalar yetuk bo'g'oz, yelinlarda hali hisob tashlaydi. Qaysindan boshlaymiz aka? Boshlayveramiz. Qaysindan? Qaysindan bo'lsa boshlayveramiz, a? Ketdik. Bismillahir rohmanir rohim. Boshladik, hurmatli tomoshabinlar. Rossiyskiyni poylab zo'ri chiqsa olaman degan akalarimiz bo'lsa, molni ma'lumotlarini to'liq berib o'tamiz akalar. Videomizni sekundlarigacha oxirigacha ko'rishni tavsiya qilaman. Xudo xolosa, harib ham kelmaydi bunaqa rossiyskiy parodan zo'ri. Hozir ma'lumotlarni Tohir aka chiroyli qilib beraveradi. Bolasi nima ekan? Avval bolasi nima? Nechinchisi? 3-chisi mana. 3-chi qoriga bolasi buqachasidan hurmatli tomoshabinlar. O'ta polvongina sigir. Bolasi necha kunlik bo'ldi aka? 20 kunlik. Bolasi 20 kunlik bo'lgan. Bir aylantiringchi. Mana sigirni zo'ri hurmatli akalar. Mashalloh, sifatini qarang. Mol xudo xolosa rosa topiga chiqish jarayoniga yetib kelyapti aka. Tishlari zo'ri. Sutni ham chirdim u. Abror. Nechta sut beryapti? 30 ta sut beryapti. 30 litr qiynalmaydi. Ha, biz ham umuman atalib berganimiz yo'q. 35 ta ham beradimi u? Ha. Hali yemni ko'p berib, unaqa molni qiynaganimiz yo'q. Gap yo'q. Ishlataman desa, gazini bossa beraveradi. Gazini bosib, hali mana sut ishlaydigan odam atalasin desa 35 litr beradi. 35 litr ama. Bolasi ham kakras o'g'il bola ekan akalar, novvoz. Mana sigirni zo'ri. Necha pul so'raysiz aka bunga? Qochirmay. Narxiga bro 40 million deyman, kami bu. So'rab olishaveradi. 40 million. 40 million kami bu. Savdosi olganmiz, savdor, yaxshi pulga olganman o'zim. Ha. Mol yaxshilik uchun haqiqatdan mol yaxshi ekan, bo'g'ozda kelganda. Kecha kelgan mol bo'lsa bu mol. Kami. Yaxshi ekan, xudo xolasa, xudo xolasa egasida ham baraka topishadi olgan odam. Kamini qilib berasan aka? Kamini qilib beraman. Tohirbek aka? O'zingizdan qolar gap yo'q. Siz ham o'zimizga o'xshagan oddiy dehqon bolasiz. Pul topishni qadrini bilasiz. Bo'ladigan qilib aytaveraman. Aka jonim, men molni bor-ku, qimmat demayapman. Prosta sizni bitta kelishtirib gapiring aka. Mol zo'r. Menda bo'lsa bor-ku, men shaxsan men ham 40 million deyman. Prosta mendan ham yo'lida qilib gapiravering aka. Zo'r haqiqatdan. Gapiring. 8 million berishsa abror. Kamini qilib berasa? Ha, yo'lini qilib beraman. Barakasini ber. Gap yo'q. Endi abror keldingda baqa. Tishini ko'rib tekshinda olayotgan odam mana tishini ochmadi deydi-da. Mana tishi. Hali 8-sini yorgan yo'qda hali mol. Ha. Xudo xolasa mol ekalar nima ayb yo'q xudo xolasa. Bitta nimasi bor. Ani yelinini ezib olgan ekan abror. Video hali kateter qo'yib qo'yganman, plastmassa kateter. Ha. Men aytdim kateter, uni belini ezib olgan. To'liq suskasi ishlashi biz javob beraman. O'shanda ham tek turadi. Ha, o'shanda ham sog'ib ko'rsatib beraman.
Sağ kulu sürat verirler. Sürat verirler, o şu katetere bile. Burayı lantırın, hop kulu kötü orası. Ekele 38 milyon sum, umatla ekele. Şimdi Tahir Akemiz hani gapti, gapirib qo'yishasan. Misol uchun 40 litr suvga 40 million desa, "Voo" degan gaplar bo'ladi. Gapga atvichao deydi-yu. Berib turgan stozi 30 litr. Aytalar hech kim yo'q ekan, mana shu holatda turib turgan ekanlar. Agar yo'q, men sutini maksimalni sutga chiqaraman desalaring, endi avvalo xudo boqsa 35 taga ham boradi deyapsiz aka. 35 litr yengil beradi, yemini bersin. Ha. Xudo xolasa qiynalmay beradigan mol. Endi bizda berayotgan sutni aytayapman-da birov. Yo'q sutni aytib ber, hali sutiga litrdagi bu hisoblanmaydi-da bu mol. Ya litrga turlagan og'zaki aytib qo'yish oson. 40 taga 40 million desa, ha, zo'r bo'ladi. Bermay qolsa xijolat pasli bo'ladi-da. Ha, endi olgan odamman, aka kichkina pulga narsa olyaptimi? Halol bo'lsin. Yuragi jizdagan telefon qilaversin. Ya, biroq bu o'zimiz betdim mol, bas Rossiyadan o'tgan mol-da. Pirovoznoy. Aytali chiplargacha bor mana. Ularda chiplargacha bor-da. To'ppa to'g'ri, ko'rdim. Savob ko'rsatib beriladi akalar. 38 million so'm xayri bor. Rossiyskiyni zo'rdan olaman degan akalarimiz bo'lsa, ko'ringlar. Yerini ham oz ko'p ketib ozi qoldi akalar. O'sha tug'ruq jarayonida ozgina travmacha bo'lgan. Lekin butun to'g'rimi aka? 100% butun. U yeliniga men javob beraman. Butun. Gapim. Olajon odam misol ko'rsatib, uyimga kelsa misol, olib borib bergandan keyin ko'rsatib beraman. Tamam. Mana hurmatli tomoshabinlar, semental. Abro mana yoshidan. Yosha mana? Ha, xudo xolasi yosh semental, toza semental, 7 oylik. 7 oylik. Siz kanalingizda abro 35 millionga yaxshi mol yo'q deyapti. Mana bizda bor mana. Yaxshi toza sementaldir. Qachon tug'adi bu? 7 oylik. 7 oylik. Sutdan endi chiqyapti, bro. Sutdan hech chiqib qoldi. 2 oy sabr qilsalaring, xudo xolasa mana hozir yilda 6-chisi bo'ladigan bo'lsa, o'sha sentyabr boshiga tug'ish hisob nima qilinyapti, mo'ljallanyapti. Xudo xolasa. Xo'p, nechta tuqqan bu? Ikkinchi bolasi, mana qornida. Qornidagisi ikkinchi qoringa. Akala sementat. Rosa sezonga tug'ib berar ekan, xudo xolasa. Mana. 6 kilo. Qanaqa 6 ekan aka? Ko'rib olishaveradi. 8-chisi bo'lsa ham nima qilish? Yo'q, bo'ldi, ko'rdim. Mana. Bo'ldi, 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 bo'ldi. Tamam aka. 6 kilo aka, 6 kilo. Gapiring. 2 oyda sut sezonida startiga tug'ib beradigan sementat akalar mana. Tutamlari butun. To'ro so'zkasi ham butun. Sutdan endi chiqyapti hozir. Ha. Oz suti bori, oz suti. Sutdan endi chiqaryapti. Gapiring narxini. Qochirmang, bo'ladigan qilib. 32 million. Kelishtirib berasiz. Kelishtirib beraman. Akalar 32 million so'm xayrini qilib beriladi, savdosi bor. Chiroyli qilib dastavkalari bor, qilib berilaveradi. Xo'bada skidi bolasiz, abro. Avstriyski. Toza. Gap yo'q, olib kiraverik. 32 million kam bor, vodiy bo'ylab yetkazib berasizmi? Vodiy bo'ylab qilib beriladi akalar. Ozgina kutaman deydigan akalarimiz bo'lsa, xayri bor 32 dan. Xudo xolasa o'sha sezonni startiga tug'ib beradi inshaalloh. Turu oyog'i sog' abro. Tutamlari bo't. Garantiya berasiz molga? Ha, garantiyasini beraman. Yaxshi. Mana abro sutchalar ham yuvoshiga hamma yo'q uzoq. Sutchalari ham but mana. Sutdan endi chiqa, mana suti bor, sutdan endi chiqyapti, misol. Ali xashay pashay berib sutdan chiqarib olishaveradi. Sut endi unaqa. Unaqa emas-ku. 5-6 litr suti bor. Hozir u chiqaradigan payt. Ha, o'zimizda chiqaradigan payt. O'zi biz ham uncha soqqanimiz yo'q o'zi. Gap yo'q. Hurmatli akalar, yo'q, men kutmayman. Menga yetugi bo'lsa, sekin tug'dirib ola qolaman degan akalarimizga, rossiyskiy parodalardan shoxlariga, kallalariga e'tibor berib qo'ying akalar. Molni sifati joyida. Kurakchi bormi? Kuragi. Ochib beramiz, o'yta ko'rsatib. Bir ko'riladi. Yo, ikkita yo, yo'q. Yo, yo'q, yo, ikkita bo'lishi mumkin. Ikkita bo'lishi kerak. Birinchi qoringa aylantiravering aka shetda. Mana sigir akalar. Xudo xolasa, birinchi qoringa akalar yelindi ham to'rt tomonga qarab ketyapti tutamlari. Jonivorni sifatlari arab otini hijolat qiladi. Jonivor. Bo'yi ham bor-da, 1.50 ham bo'yi. Yo'q. 50 ga balkim borar, 45 ni yuqorisida. Aylantiravering aka. Endi hozir misol uchun bo'yini katta etib borgandan keyin breksant kichkina bo'lsa,
deyishmasan, o'zing odam orinish hissi bo'lib qoladi. Lekin molni zo'rini olasizlar. Yelinlari, xudo xolasa, nech kunlik qoldi buni? Bir haftalik qoldi, hali turdi, 3-4 kun. Lekin chiroyli sportivniy solyapti-ku, yelinda aka. Endi solyapti, xudo xolasa. Ortiqcha bezlab mol nima qilgan yo'q. Birinchi qorin narsa akalar. Shunday turing. Men ham oldi pashshosi. Gapiring aka. Qochirmang lekin bo'ladigan qilib ayting. Bo'ladigan qilib aytaymi? Ha. O'tib berishsin. 37 kam bor. 37 kam bor. 37 kami bor akalar. Buni sizlarga misol uchun tug'magan narsani Alloh alam. Mol xudo xolasa boqsa yaxshi sutni beradi. Endi buni sutini faqat Alloh biladi nechlatir berishini. Hozir 35 taga javob yo 36 taga javob deyish bilan yaxshi narsa bo'lmaydi-da u. To'g'rimi aka? Bizdan soqqanmi yo'q-da? Sog'ilmagan, so'yilmagan qovun dedi-yu. So'yilmagan qovun. Buni molvoza ahli aytadi. Ha, molvoza aytadi. Tem bo'lib bir haftada tug'adi mol. Bir oy. Bir hafta 10 kunlik. 2 oy kutadigan bo'lsalar ham boshqa gap. Bir hafta uzoq 10 kunda tug'adi. Aylantirib olib kirib qo'ying. Joyiga boring. Gap yo'q, haloli bo'lsa. Endi ish qovozi biladi buni. Katta sutni gapirib, munchadan garantiyada ishdi. Hojati yo'q molga. Faqat Alloh bilguvchi, Alloh biladi. Lekin qodir qilgancha ko'ryapmiz. Xudo xolasa mollar sutchi. Chunki ko'rib turganimiz o'sha jaydani mollar ham 10 tan tevasi sut beryapti. Misol uchun bularda voyaga yetkazib qo'yilgan mollar hamma yo'g'i joyida. Masalan, endi o'sha birinchi chiqqan sigirni bolasi desak bo'lmaydi-ku. O'shalarni parodasi ham bitta. Misol uchun 30 ta 35 ta sut beradi, to'g'rimi o'shalar? Ikkinchi, uchinchi qorinda. Gap yo'q. Hurmatli tomoshabinlar, navbatdagi sigir. Buni bolasi nima edi? Xunojon bolasi. Bolasi Xunojon akalar. Bola ham injig'idan. Nechta tuqqanmi sigir? 3-chi bolasi. Mana shu bolasi 3. Tutamlarini qarang akalar. Sutchalar ham juda yumshoq. Gap yo'q. Mana bolasi Xunojon akalar. Urg'och. Yana yelini yo'q ekan, bu ekan deyishmasin. Bu bolasi ertalab ham sog'ib olingan. Sigirni o'zi ham. Ha, sog'ib oling. 25 ta sutga beramiz. Garantiyasi bilan. Garantiya 25 tadan kam bersa aytishaveradi telefon qilib. Yem ovqatini bersa 25 tadan kam bersa aytishaveradi. Ha. O'zi bizni shetda odam bo'lsa ham mana yelini ham hali bo'shda yelini. Hmm. Bu qarang yelinlari. Mana. Yelinlari akalar ertalab sog'ilgan ekan bu molda o'zi chiqarish niyati yo'q bo'lardi, lekin ishqovozlarga ko'rsatilyapti. 25 litr naqd suti bor sigir so'ragan akalarimizga bolasi urg'ochi 3-chi qorin. Ertalab kech payt kelib ko'rib olaveradi. Uyga borib ko'rib olsa 25 tadan kam bersa aytishaveradi. Gap yo'q. Nechi pul narxi aka? Narxini 30 mingdan kam bor. Ya qochirmang, bo'ladigan qilib ayting. Mana chini ham ko'rib bering, mana chini. Mol ja unaqa yoshda mol. Mana 8 kuni. Bo'ldi aka. Biz ham endi bo'g'ozni to'yganmiz, bolasi ham 15 kunlik. Tohir bek aka. Qochirmang, bo'ladigan qilib ayting. O'ziga qarab mol zo'r. Yomon demayapman molni. Bo'ladigan qilib ayting. Akajonim, sotib yuboramiz sirasi. Ha, sotamiz. Qochirmay, yaqinroq qilib ayting. 25 litr naqd beradigan sigir zaril bo'lsa akalar, mana shu molni tavsiya qilinadi mol. Mol yomon emas. Lekin Tohir akamda qolyapti xolos gap. Kamini qilib beraman. Yaqin hozir ayting. 29 million. Yana o'tib berasiz. Ha, o'tib ham beraman. O'tib beriladi. Akalar, savdosi bor bu mol akamizga o'sha kechkiroq bo'g'ozligida kelgan ekan. Endi bu mol sizlarningdagi yavroq. Ha. Foyda qilaveradi, savdosini qilaverasizlar, xudo xolasa o'zi bilan narxi bilan beriladi, ha aka. Bu mol sut yo'nalishida molni bollaridi bu mol. Gap yo'q. Olib kiring, savob ko'rsatib beramiz. 25 litr sut beradigan sigir zaril bo'lsa, bolasi urg'ochi, bolasi ham urg'ochi bo'lib nima deydi? Ko'chati bor-da, ko'chati bor. Sifati bor bolasini. Etadan keyin yaxshi sigir bo'ladi. Olib kiring, 25 litr sut beradigan sigirni bolasi-da, bolasi ham. Shuni hisobga olib qo'yasizlar. To'g'rimi? Xudo xolasa xijolat qilmaydi, hazir. To'ppa to'g'ri. Olib kiring. Tomoshabinlar.
oxiriga sigiramiz. Lekin na yo'lida sut ko'pida na aka? Sut ko'pidan bro. 3 kun bo'ldi tuqqan ekan bro. Bolasiga 3 kunlik bo'lgan ekan. Bizga baylangan yo'q, taydi emi yuribdi. Urg'och ha bolasi? Ha, bolasi urg'och. Nechta tuqqan bu? Kichini ochib beraman. 3-chi bolasi bu. 3-chi qoringa tuqqan bolasi xunojil. Sakinchilar bormi? Yo'q. Gap yo'q. Yurgizing. Mana. 4 son sigir ekan akalar. 3-chi qoringa tuqqan bolasi urg'och, lekin yelilari ham juda ajoyib kelgan. 3 kun bo'ldi mana. Mana bolachasi akalar. Tohir aka, nima deyapti buni? Nechi pul narxi? Narximi? Bitta bomba qilib yubormaysizmi? Nima bo'lsa bo'ldi. Xudo xolisi bonuslari bilan qilib beraman. Gapiring. 21 million. Nechta sutga? 20 litr sutga beraman. 15 ta bersam uydan qaytarib olib qo'yaman mana shuni. Yemoq qadini bersam 15 ta bersam uydan qaytarib olib qo'yaman egasi. 21-20 litr sutga. Agar mabodo 15 litr sut bersa qaytib olinadi ekan. Yemoqatini bersin, 20 ta bermasa aytish yo'radi shu ma'lum. Tohir akamiz lekin sutni katta gapirmaydi. Borini aytadi. Kunda ertalab kechpat bir paqadan sut olaman, 10 litrlik paqadan. Shu ma'lum. Oy, o'ytibdi yetim o'zim, o'shi ichadi. 20 litr sut ichadi, u 2 oylik bo'lgan. Rosa Andijonlik ekanlarim bo'lib ekanda menga bolasini jinsini qizig'i yo'q degan ekanlarimizga bolasi xunojil, lekin 21 million 20 litr sutga kami bor. Dastavchasini ham qilib beraman vodiy bo'ylab. Vodiy bo'ylabmi? Jupini oladigan odamni Samarqandgacha qilib beraman mollarni. Tembo'li yuvosh. Ey. Yurib kelsa shu mol. Yurib yo qimmatlab kelsa shu mol. Ko'tiga tepib qaytarib kelaman. Ko'tiga tepaman bo'ldi. Yo, olib kiring, barakasi bersin, zo'r. Yelini mashina oldi, yelini qattiq ekan desam bonus bilan qilib beraman o'sha yerda. Gap yo'q, olib kiring, sog' beramiz akalar. Sutga ishlayman degan akalarimizga juda zo'r variant ekanda. 21 million 20 litr sutga. Bolasi mana shu Bembicha. Mana akalar. Yuvosh bo'lmasa ham, o'sha yaxshi bo'lsa 20 litrdan kam sut bersa ham qaytib olinadi akalar. Xudo xolasa molga garantiya. Bolasi ham meni xudoni berganda, odamni qo'lida bo'lsa ekan aka. Bolasi zo'r, azor u ketdi. Yo'q, men bolasini yomon demayapman. Bir xil yo'ldan bolasi novos bo'lganda deyish mumkin-da. To'g'rimi? Xudoni bergan endi. Lekin shovvolari vaza-vaza ekan. Rosa mendan o'sha Andijonlik sutga ishlayman degan akalarimiz so'ragan sigir mana shu bo'ladi. Apparatga ham turaveradi bu. Qo'l apparat tanlamas, tutaklari ham yumshoq. 21 million 20 litr sutga. Garantiyasi beriladi sutlarga. Bo'ldi aka bo'ladi. Halol bo'lsin. Savdosi bor akalar, kelishtirib chiroyli qilib beriladi. Tutumlari ham zo'r ekan. Savdosi bor. Aka, qaylarga mol sotyapsiz ko'proq? Ketaveramizmi vohalarga ham? Nima? Vohalarga ham ketaveramizmi? Ketaveramiz. Cho'chimaysa akalar dastavkalarida muammosi yo'q. Kelishib qolinsa bo'ldi. Butun O'zbekiston Respublikasi bo'ylab yetkazib olib beriladi. Faqat kelishilgan holatda. Misol uchun dastavkani vodiy bo'lsa, akamiz o'zining cho'ntagidan ketadi. Boshqa yerlarga bo'lsa, kelishilgan holatda murosaviy mandoradagi qilinadi. To'g'rimi aka? Ana bittasini olaman deydigan odam bo'lsa, men mashina olamiz. Yo, bunisini yo, qaysi birini bo'lsa. Endi uzoqdan dastur qilib olib borishadi-da, bro. Yarmini men ko'tarib beraveraman. Misol 2 millionga borsa, 1 millionni men beraveraman. Keyin hammani o'zi ahli etadi. Samarqandga olayotgan odamlar ham endi bir marta olmaydi-da o'z biz vodiydan. Oldin ham olib ko'rgan. 800 ming, 1 million, 600 mingga olib boradi. Nima, o'zi biz ham jo'natib yuboramiz shunaqaga. Yarmini men ko'tarib beraveraman. Zarur odam bo'lsa, endi oluvchi odamga bizdan yordam. Murosa qilinadi. Ha, murosa qilinadi. Gap yo'q. Men hali buni chiqarib olib, buni 2 million, 3 million qo'yib olib ustiga dastavkasini ichiga tiqib olayotganim yo'q. Vodiy bo'ylab mayli qilib beraman. Men bo'ynimda qilib beraman. To'g'ri gapdi. Buni hali oma vodiy bo'ylab deb hali 3-400 mingni buraga tiqqanim yo'q. Bozor yo'q borida hali rasxotimni tiqib turib aytayapman. Bozor yo'q borsam 2-300 ming rasxot qilaman bitta molimga. To'g'ri gapdi, bular. Buni uydan olishyapti, sinovi hali buni dimlab anaqa qilingan yo'q bu mollar. Behijolat akalar,
adreslari adi akamizga kelib, sinib, tekshirib olaverasizlar. Molni sotib olguncha bo'lgan ish yo'q. Bizda sotib olgungacha bo'lasiz, abro. Bolasini ko'rasiz. Olar, evolyatorga onaman, aka. Nechta savol-javoblar bilan oladi? Ko'pincha men abror klientlarimga beraman. Bu mana biz nomini ko'rsatib beramiz. Bu ertalab sog'ilganda, bu kechpas sog'iladi. To'ro sotkasini yumshaqligini ko'rsatib beraman, abror. Mana buni dimlangan yo'q mana, ko'rsat. Mana dimlab, hali dimlasam ana undan qolib ketadi. Ular mana misol to'g'risini aytish kerak-da, abror. Bu mollar ertalab sog'ilgan yo'q. Bunisi endi hozir buni sog'ib bersiz, suti yo'q ekan deydi. Buni ham endi o'ylashim mumkin-da buni. Buni akamiz sog'ib olibdi bitta akam. Yo'q, yo'q. Sizlar aloqani sog'ib olgan. Videoda sog'ib olishibdi, sog'maydi. Yo'q, yo'q. Akalar to'ppa to'g'ri gapni gapiryapti. Sog'iladigan mahalladan 3-4 soat o'tdi mollarni. Lekin ertalab sog'ilgan yo'q. Abetga qarab ketyapti. Borini aytish kerak. Hech kim yelinni sog'ib managa o'xshab olib chimaydi. Lekin behijolat sutiga. To'g'rimi aka? Otangni onangga beparvoz ko'rsatmadi-ku. Shunaqa abror, buni hali sutini deb naqa qilingan yo'q. Mashina olimiz ertalab sog'ilgan yo'q. U katta molimiz ertalab sog'ilgan yo'q abror. Kecha kechpayt obizatini sog'ilgan. Bu mollar hali o'zini yelini. Kechpayt misol ertaga kechpayt hozir bugungi sut hali raisa qilishi mumkin, sutiga bugungi sut. Ertaga bir xilda ketaveradi. Ertadan bir xilda ketaveradi. Nima ya, bugun endi rej ertalab soat 7 da sog'iladi-da mollar. O'shaning uchun soat 3-4 soat o'tib ketdi. Yo'q. Sog'ilish vaqtidan o'tib ketdi. Bu molimiz endi ertalab sog'ilgan bu molimiz. Xo'p bo'ladi, boshlang aka, sog'ish. Bu sizlarni ertalab sog'ilgan. Mana. To'g'ri. Mana. Skurvoni yapdi. Sutlar vazavas. Mana. Bir qoyqan. Bu molimiz yelini uchimcha yuvsang, sal bir ay o'tsa ham achishaveradi. 2-3 kun ichida. To'g'ri gapda, biroq mollarini. Xudo xolasa xijolat qilmaydi. Bitta shu molimni, shu yelinini tug'ishdan oldin ezib olgan mana shu yelinini. Ko'rganman. Abror, u oldingi videongizda ham chiqqan u tayyor bo'lib turdi, abror. Mana kela. Ekala bana hozirgi videoda xudo xolasa negativ yozadigan video bo'lmayapti-ku. Men yangi qonunlar aytib qo'yaman ekala sizlarga. Ijtimoiy tarmoqlarda birortasi qo'yayotgan postlarga Instagram, boshqa YouTube, Facebook sahifalarida kommentariya bo'limida yozilayotgan kommentariyalarga xushyor bo'lasizlar ekala. Birovni shaxsiyatiga tegib, insoniylik ga to'g'ri kelmaydigan haqoratlarni gapirib birovni so'kish bo'lib qoladi-ku. Negativ deymiz. Shunaqa haqoratli so'zlarga O'zbekiston qonunida 20 baravardan 40 baravargacha jarima solinar ekan. U kommentariya bo'limidagi meni fikrimni qachonda topadi degan gap yo'q ekan. 3 daqiqada topib oladi sizni. Chunki telefonda egasini o'sha login parollarini topib 3 daqiqada topib oladi. Shuni sizlarga e'lon qilib qo'yayapman. Har xil odamlarda birovni so'kib yozish yo birovni shaxsiyatiga tegib haqoratlash 20 baravardan 40 baravargacha jarima. Agar 2024da bir marta yozdingiz, yana 1 yil ichida 2 marta bo'ladigan bo'lsa 40 baravardan 60 baravargacha jarima etib belgilanadi. Bo'lsa aka, sizga daxli yo'q, sizni foningizda aytib qo'yapman-da aka. Ya, bo'ldi, o'limasi yo'q. O'zingiz ham birovga negativ yozib qo'ymang. A, biz yozishni bilmaymiz, abro. Biz yoshligimizda mol boqib o'rganganmiz. Hammani o'zining ishi bor-da. Negativchi o'zini negativni qilaveradi. Kommentariyalarni o'qiymiz xolos, yozmaymiz. Yo'q, yo'q. Mana bu tomondagi yerlar zo'r. Vazavaz, vazavaz.
gap yo'q. Mol ham zo'r ekan haqiqatan ham. Qo'y. Havasga sog'aydigan, va aka buni. Qo'lni aparat tanlamaydi bu. Bu tomonga aparatda sog'ilgan yo'q-ku, endi bu sut yo'nalish demoqda, oldin aparatda sog'ilganda bu mol. Ha. Bu birinchi marta sog'ilsa, uji o'lgan bo'ladi. Mana buni. Ot katetrini olib ko'rsatdim. Nari tomondan beringda. Yeb yo'q. Zo'r Tohir aka. Sog'ib, o'z sutini to'kib kelayman narigisini. 4-chi yilini to'g'ri ko'rsatib beraman. Yeb yo'q. Abro, tek qo'ying, tek qo'ying. Mana probkasini olib berdi abro. Mana 3 de probkasini olib berdi, o'zi tushuradi. Endi ertalab kunda ertalab shunaqa sog'ilyapti. Hali levamni ko'r maz bo'lgan. O'shandan surkalyapti abro mana. Aparatga tiqib olsa qanday bo'ladi? Ha, aparatga tiqsa ham bo'laveradi. Endi ana pastda mana kateterda olib berish kerak, mana plastmassani. 3 de plastmassani. Endi hali buni yara teshikni bekitib emasinga, mana shu kateterda qo'yib qo'yganmiz. Doktor qo'ygan buni? Nima? Doktor qo'yadi. Uni biz qo'yamiz, bizmi? Ha, doktorda muolajasi, to'g'rimi? Ha, bu bo'ldi, u bitgan, bu mana yarasi bitgan, mana yarasi to'kilib olsa bo'ldi bir qator. Mana yarasini buni ichiga sut haydab berib sotayotganimiz yo'q, abror. Sizga ochiq aytib olish kerak-da, obunachilaringizga. Ha, bo'y siz gapingizni ham unchamchasi yetmaydi aka. To'g'ri gapdi, abror. Aytib deb sotayapsiz-da, nima? Shu bitta aybi shu. Yelinni sotkasini ezib olgan, endi bu molni peshanasida boraganda shu. Yeb yo'q. To'g'ri sotkasi sog' mana. Bo'ldi aka, boylang. Tis, tis, tis. Yana probkani tiqing. Yana biri sog'averasiz. Ha, bu sog'ilaveradi. Bu sog'masiz ham tushaveradi-da, mana bunga. Ertalab sog'ilgan yo'q-da mol. 3-4 soat o'tib ketdi vaqtida. To'g'ri, agar shu probkasi bo'lmasa ekanlar, sutda ado bo'ladi. Yeladan bekilib qolmasligi uchun ertadan keyin suti oqib ketadi. Xudo xolasa oqmaydi suti. Nima yarasi ani teshikni bekitib emasiga probkani qo'yib bergan bu. Mana katetrda qo'yib bergan. Agar sizdan boshqa endi bu gapni gapirmay uncha-munchasi shu gapda etkisi kelmaydi. Indamay molda qorong'ida borib tashlab keladi. Bo'l. Shuni bektaslar kiram bekilar. Ha, kiram bekit mana. Ona yuvoshligi ham yo'q. Chap o'yindimaydi mana. Ha, ko'rish qotadi. Mana, agro baqadi. Tepmay, chap tomondan ham to'g'ilaveradi. Bu hali yarasini ushlasangiz ham tepmaydi bu. Mana. Bu yarasi bor-ku. Mana, bemalol ushlab mazlan surkashaveradi. Prosa nimasini qo'yib turasiz? Levomakol mazdan qo'yib turasizlar, kana xudo xolasa ko'p ketib ozib qoldi. Xullas kelaverasizlar akalar, Farg'ona viloyat Qo'shtepada Varashil mahallasida kelib sutda savdosini qilib kelishilgan holatda dastavkalar butun O'zbekiston bo'ylab ham beriladi. O'sha Samarqandgacha bo'lgan masofada mayli papalanga 50% sizda 50% bu akamizdan dastavkalar ham kelishiladi, mulosa qilinadi, to'g'rimi aka? Ha, xudo xolasa dastavkalarni muammo emas, telefon qilishaversa kelishamiz, mollarimizni xudo xolasa xijolat qilmaydi, ertadan keyin ham mol so'rashadi. Bu Jersey molimiz bu. Qachon tug'adi bu? Bir oyda tug'adi. Bir oyda tug'adi. Bir oyga bormaydi bu. Narxini eshitib qo'yaylik. Narxi 2 million ekan. Xo'p, kelaverasizlar.